Joriy yilning 10-iyul kuni taxminan soat 17:30larda 1991-yilda tug'ilgan Abbosxonov Asrorxon Ilyos o'g'li sinfdoshi O'rinboyev Begzod Ishoq o'g'li bilan birga Piskent tumani Maylobod mahallasi hududida joylashgan ovqatlanish shoxobchalarining biriga kirib spirtli ichimlik iste'mol qilib, mast holda bezorlik jinoyati sodir etib, muassasa xodimlariga moddiy zarar va tan jarohati yetkazishadi. Mazkur masala yuzasidan Piskent tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudi tomonidan ochiq sayyor sud majlisi bo'lib o'tdi. Unda ayniqsa yoshlar o'rtasida jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olishda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar muhokama etilib, mazkur jinoyat sodir etgan fuqarolarning tayinli ish joyiga ega emasligi, oilada, mahallada faollar va profilaktika inspektorlari tomonidan yetarlicha nazorat olib borilmagani bois shu kabi holatlar sodir etilgani ta'kidlandi. Shuningdek, Abbosxonov Asrorxon Ilyos o'g'li va O'rinboyev Begzod Ishoq o'g'liga nisbatan ayblov e'lon qilindi. Abbosxonov Asrorxon Ilyosxon o'g'lini O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 277 moddasi 3 qismi G bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topib, shu modda bilan unga nisbatan 5 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosini tayinlashingizni so'rayman. O'rinboyev Begzod Ishoq o'g'lini O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 modda 3 qismi G bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topib, shu modda bilan unga nisbatan 5 yil muddatga ozodlikdan cheklash jazosi tayinlashingizni so'rayman. Sayyor sud majlisida Maylobod mahalla fuqarolar yig'ini raisi ham so'ziga chiqib, mazkur fuqarolarga nisbatan yengil jazo choralarini qo'llashni va bundan buyon ularning xatti-harakati uchun mahalla kafil bo'lishini e'tirof etdi. Kengash a'zolari bular bilan juda yaxshilab gaplashib, qarindosh-urug'lar boshqa bunday hol takrorlanmasligi uchun ularga mahallada murabbiyam tayinladik. Hojoda, hojonalardan obro'lilardan. Qani bundan buyog'iga qanday o'zgarish bo'ladi? O'zlari haqiqatdan qilgan jinoyatlardan pushaymonligi, bunga sabab avvalasi ichkilik ichgani bo'lganligi. Iltimos qilaman, mana fuqarolar yig'ini ham tuman muxtorlar kengashini kafolat xatini sizga topshiraman. Mana shu kafolat xatida biz shu fuqarolarimizga bundan buyon jinoyat sodir etmaganligi to'g'risida kafolat beramiz. Qilgan ishimdan chin ko'ngildan pushaymonman. Aybimga iqrorman. Bu hol boshqa takrorlanmaydi. Mana shu qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Bu hol boshqa takrorlanmaydi. Oliy suddan, hukumatimizdan yengillashtirishlarini, kechirishlarini so'rayman. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi hamda o'zini o'zi boshqarish institutlari o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolangan bo'lib, unda insonparvarlik tamoyilini qo'llagan holda mahalla bilan hamkorlikda jinoyatchini emas, balki jinoyatni bartaraf etish bo'yicha ish olib borilishi, aniqrog'i ozodlikdan mahrum etish jazosini boshqa yengil jazoga almashtirish nazarda tutilgan. Mazkur sayyor sudda ham jinoyat sodir etgan shaxslarning o'z aybiga iqrorligi va qilgan ishidan pushaymonligi hamda jabrlanuvchilarga yetkazilgan zararni qisman qoplaganliklari inobatga olinib, yengilroq jazo turi tayinlandi. Abbosxonov Asrorxon Ilyosxon o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismiga bandida ko'rsatilgan jinoyat sodir etganlikda aybli deb topilsin. Shu modda bilan 4 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. O'rinboyev Begzod Ishoq o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismiga bandida ko'rsatilgan jinoyat sodir etganlikda aybli deb topilsin va shu modda bilan 4 yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Darhaqiqat, har qanday jinoyat va bezorlikning kelib chiqishi sababi bekorchilikdir. Zotan, mehnat bilan band bo'lgan inson gardanida mas'uliyat va maqsad yo'lida harakat qilishdan boshqa narsa bo'lmaydi. O'ylaymizki, lavhamizning qo'shtirnoq ichidagi qahramonlari berilgan yana bir imkoniyatdan endi to'g'ri xulosa qilib, shunga yarasha hayot kechiradilar.